Assalamu alaikum, Smart IT Python dasturlash kursi. Bugun kompyuterimizga Python'ni o'rnatishni o'rganamiz. Eng avvalo Python bilan ishlovchi ba'zi bir integrallashgan dasturlash muhitida tanishtiraylik. Eng birinchisi va hozirgi kunda eng rivojlangan turi bu PyCharm hisoblanadi. Integrallashgan dasturlash muhiti Python bilan kod yozish, har xil masalan pip install qilib, har xil kutubxonalarni yuklash, shunaqa vazifalarni bajaradi. Bundan tashqari vazifalar juda ko'p. Ular bilan kursning davomida tanishamiz. Bizlar esa ko'pincha Anaconda bilan ishlaymiz. Anaconda bu data science sohasida keng qo'llaniladigan Python distributive deyiladi, ya'ni Python ta'minlovchi o'zbekchasiga to'g'ridan-to'g'ri tarjimalasak va Anaconda'ning Jupyter noutbuki bor. Bu ya'ni Python'ning web brauzerga ko'chirilgan ko'rinishi, ya'ni web brauzerda Jupyter noutbuki orqali Python kod yozamiz. Undan tashqari PyCharm o'xshagan Spider integrallashgan dasturlash muhiti bor. Bizlar kursimiz oxirlarida Anaconda bilan ishlashni, ya'ni Jupyter noutbuki bilan ishlashni o'rganamiz. Hozircha esa bizlar Pythonni eng avvalo kompyuterimizga o'rnatishimiz kerak. Agar Python kompyuterimizga o'rnatilmasa, bu Anaconda ham PyCharm ham hech qanaqa vazifa bajara olmaydi va ishlamaydi. Eng avvalo Pythonni kompyuterimizga o'rnatishni o'rganishimiz kerak. Demak, Pythonni qanday kompyuterimizga o'rnatamiz? Buning uchun python.org saytiga, ya'ni mana python.org saytiga, ya'ni bu Pythonning o'zining sayt hisoblanadi. Saytiga kiramiz. Va bu yerdan Pythonni o'zimizga skachat qilamiz. Downloads va mana Windows uchun skachat so'rayapti, ya'ni Python 3.8 oxirgi versiyasi bu. Va ustiga bossak, menda mana download manager bo'lgan uchun bunaqa oyna chiqadi. Agar sizlarda bunaqa menejerlar bo'lmasa, men bu brauzeringizning chap tomonida mana joyda kichkina oyna chiqadi va shu joydan buni skachat qilishni boshlaydi. Men bo'lsam start skachat bo'lsam, buni skachat qilyapti hozir. Skachat bo'lgandan keyin buni sizlar kompyuterimizga o'rnatamiz, Windows operatsion tizimamizga. Sizlar bu hoz mayli skachat bo'ldi. Va buni endi qayerdan topamiz? Ko'p yangi kompyuter tushunmaydiganlar uchun ham yaxshi ko'rsatib ketaman. Men mening kompyuterimga kiramiz, ya'ni moy kompyuterga. Va bu yerda mana chap tomonda downloads menyusi bor. Menyu deb mana o'zi papkasi bor. Shu downloads papkasiga kirsak, shu joyning o'zida turishi mumkin yoki mana programs papkasi ichida mana Python 3.8. Ustiga 2 marta mishkan chap tomon bosamiz va add Python 3.8, ya'ni shu joyga ptichka qo'yamiz. Bu keyinchalik dars paytimizda tushuntirib o'taman. Va install now birinchisiga bosamiz, ikkinchisiga emas, birinchisiga. Ya'ni mana idle qo'shib, pip dokumentatsiya hammasini qo'shib ustanovka qilaman deyapti va ustiga bossak mana ustanovka bo'lyapti. Endi idle deganimiz, keyinchalik hozir ko'rsataman, idle bu xuddi boya aytganimdek Jupyter, PyCharm, Spiderga o'xshagan Pythonda dastur yozuvchi interpretator hisoblanadi, lekin ulardagi mukammal emas, bu faqat interpretator desak bo'ladi. Bu joyda kod yozamiz va natijasini olamiz. Kod yozamiz, natijasini olamiz. Shunaqa vazifa bajarib beradi. Ya'ni bunda command stack orqali ham ayrim bir buyruqlar yozib, keyin idle orqali yozib shunaqa ishlar bor. PyCharmda bo'lsa, buni hammasini PyCharm o'zida qilsak ham bo'ladi. Endi buni keyinchalik Pythonga kirganingizda chuqurroq tushunasiz. Hozircha faqat Pythonni ustanovka qilishni o'rganamiz. Mana hozir ustanovka bo'lyapti. Mana pip ustanovka bo'lyapti. Pip bu eng juda kerakli narsa. Agar Anacondaga o'tsak, Anacondaning o'zining boshqa narsalari bor. Endi bu yerda pip nima haqida, nimaligini keyin shu aynan NumPy kutubxonasi yoki boshqa tkinter kutubxonalarga kelgan paytda pip nimaligini to'liq tushuntirib o'taman. Mana hozir ustanovka ketishdi, muvaffaqiyatli o'tdi deyapti va close. Demak, kompyuterimizga Python o'rnatildi. Xursandmiz va bundan
Lekin endi qarasak, mana Python yo'q hech qayerda. Qayerdan topamiz? Mana Windows R klavishini bosamiz. Windows va R klavishini bossak, mana bunaqa oyna kelib chiqadi va bu yerga CMD deb yozamiz, Enter bosamiz. Va mana shunaqa sizlarga shunaqa oyna kelib chiqadi va Py deb yozsak, mana Pythonga kirdi. Endi mana Python uji kompyuterimizda. Mana Pythonga kirdi, 3.8 versiyasi deyapti. Mana uji kod yozishni so'rayapti. Bu joyga import Hello Smart ID. Enterni bossak. Nima deydi hozir bu yerda bizlarda? Ha, biz uzr import deb yozib yubordik. Import deganimiz bu qaysi kutubxonani o'ziga yuklab olish uchun ishlatiladi. Ekranga chiqarish uchun print dan foydalanamiz. Hello Smart ID. Mana Hello Smart ID degan dasturimiz ishladi. Endi bizlar boshqa bir dastur yozamiz. Ikkita sonning yig'insini hisoblovchi mana. A teng 4 enter. B teng 5 enter. S teng A plus B enter. Mana S ga A plus B ni yuklab oldi. Print deb ekranga sana chiqaramiz. S desak enter bossak mana 9 chiqdi. Ko'rib turganingizda ekranga 9 chiqdi. Agar mana 9 chiqqan ko'rdingizlar va endi oynani yopamiz. Endi bizlarga bu bloknot ham kerak bo'lmaydi. Endi Pythonni rabochiy stolimizga chiqarishimiz kerak. Ya'ni idle'ni chiqaramiz. Python o'zi Windows ustanovka bo'ladi. Idle chiqaramiz. Buning uchun biz qidirish, ya'ni kirsak Windows 7 da bu menyu bo'lsa pastda qidirish bor. Bizlarda mana Windows 8 10larda bu yerda mana qidirishni bosib idle deb yozamiz. Mana idle chiqdi. Menda 2 ta Python bor, 3.7 va 3.8. Ya'ni hozir 3.8 o'rnatganimiz uchun ustiga bosamiz. Hozir idle'imiz ochiladi. Mana idle'imiz ochildi. Xuddi boya command strokada ko'rib tursiz, bunaqa 3 ta ya'ni mana hozir command strokani ochib ko'rsatasizlarga mana Py deb yozsam, mana command stroka chiqdi. Mana 3 ta strelka, bunda ham shunaqa strelka. Bu mana idle degani command strokani xuddi shu Py degan deb yozdik va Pythonga kirdi. Shu joydan boshlab bu yoqqa u o'g'irib beradi. Idle degani ya'ni bu shell minusi, uzr, bu shell minusi. Command strokani yopamiz. Bu yerga print Hello Smart IT. Mana Hello Smart IT. Xuddi boya command strokadagidek, bu ham shu vazifani bajaradi. Lekin endi biz bunda yangi Python programmasi yozishimiz mumkin. Uning uchun biz File, New File, ya'ni mana New File bosdik, yangi fayl ochildi. Bu yerga print Hello Smart IT. Mana bo'ldi va endi bu programmani ishlatish uchun mana run F5 yoki run module shu orqali bosamiz va bizlarga saqlayin tiklaymi deb so'rayapti. Albatta, OK deb saqlayin tiklaymiz. Qayerga saqlayin tiklaydi? Mana ko'rdingiz, qayerda joylashgan? Update papkasi ichida, local papkasining ichida, programma papkasining ichida, Python papkasining ichida, Python 3.8 papkasining ichida. Tikachat nima deydi? Saqlayin tiklaman deydi. Bu yerga salom deb yozamiz va save deymiz. Mana Hello Smart IT. Ya'ni qaysi programma ishga tushyapti bizlarda mana boyagi papkalar ichidagi salom py Python programmasi ishga tushyapti, ya'ni Hello Smart IT. Endi bizlar buni mana rabochiy stolga birdaniga chiqarishimiz kerak. Qanday chiqaramiz buning uchun? X ni bosamiz, xuddi boya qidirishga o'tamiz. Idle deb yozamiz va mishkan o'ng tomon bosamiz. Bunaqa menyu chiqadi, kontekst menyu. Shuni open file location yoki raspolajeniye fayli rus tilida adashmasam bossak mana fayl lokatsiyasi chiqdi va bosib send to yoki atpravit desktop yoki rabochiy stol. Mana x bossak rabochiy stolimizda idle paydo bo'ldi. Endi bundan boya saqlayin tiklagan programmamiz qayerga tushadi uni topish uchun my computerga kiramiz. S deysak user va mana hozir bu yerda yo'q, demak view bosamiz, ya'ni script
papkadan ochamiz. Mana security papkani ochamiz. Update degan security papkamiz bor. Ichiga kiramiz. Local va mana programimiz Python. Python 308. Mana ko'rib turganingizdek salom programmasi. Va mishkan o'ng tomon bossak edit with idle turibdi. Idle bilan buni edit qilsak ko'rib turganingizdek mana boya programmamiz ishga tushdi va buni ishlatamiz. Hello Smart ID. Shu bilan bugungi Pythonni o'rnatish video darsimiz tugadi. Keyingi video darsimiz Pythonni